Assalomu alaykum. So'nggi muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Axborot 24 dasturi. Davlatimiz rahbari Toshkent shahrida maishiy va qurilish chiqindilari bilan bog'liq ishlarni amalga oshirishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Hujjat sohaga oid ishlarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish, maishiy va qurilish chiqindilarini qayta ishlashda yuqori texnologiyalar qo'llaniladigan ishlab chiqarishlarni joriy etishni ko'zda tutadi. Shuningdek, qulay investitsiya muhitini yaratish orqali ushbu sohaga tadbirkorlik subyektlarini keng jalb qilish ham maqsad qilingan. Toshkent shahrida iqtisodiyot tarmoqlari yuqori sur'atlarda rivojlanmoqda. Harakatdagi shaharda maishiy va qurilish chiqindilarini to'plash, olib chiqish va qayta ishlashga ehtiyoj ham shunga yarasha katta bo'ladi. Shunday ekan, poytaxtimizda chiqindilarni qayta ishlashning zamonaviy usullari va texnologiyalarini joriy etish ushbu yo'nalishda boshqaruvning butunlay yangicha tizimini yaratishning fursati keldi. Jahon Bankining hisob kitobiga ko'ra, dunyo bo'yicha har yili 2 milliard tonnadan ko'proq maishiy chiqindilar hosil bo'ladi. Bu raqam 2050-yilga borib, 3.10 dan 4 milliard tonnagacha o'sishi mumkin. Chiqindilar muammosini hal etishga turli davlatlar turlicha yondashadi. Misol uchun, Yaponiya aholisi o'zlari mustaqil holda chiqindilarni o'nlab turkumga ajratishadi. Hindistonda odamlar ularni ko'chaga tashlamaslikni o'rganishmoqda. Italyan shaharlarida esa chiqindilar aholi salomatligiga ziyon yetkazadigan darajaga kelgan. Toshkent shahrida kuniga 2000 yiliga 700 ming tonna atrofida maishiy chiqindilar hosil bo'ladi. Maxsus trans davlat unitar korxonasi tomonidan 371 ta mahalla yoki shaharning 70% hududiga sanitar tozalash xizmatlari ko'rsatiladi. 584 ta bino inshoot, 410 ta maxsus texnikaga ega bo'lgan korxona uchun Ohangaron tumanida 58 gektar chiqindi poligoni ajratilgan. Mamlakatimiz prezidentining Toshkent shahrida maishiy va qurilish chiqindilari bilan bog'liq ishlarni amalga oshirishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida ushbu yo'nalishda boshqaruvning zamonaviy tizimini yaratish orqali sohaga tadbirkorlik subyektlarini keng jalb qilish hamda xizmatlar sifatini yanada oshirish ko'zda tutilgan. Toshkent shahrimizda boshqa yirik shaharlarga o'xshab muammolarimiz bor. Shundan biri bu chiqindilarni vaqtida olib chiqib ketish va qayta ishlash masalasi. Endi o'zimiz bilamiz, hozir Toshkent shahrida 11%gacha chiqindilarni qayta ishlanyapti. Endi olib chiqib ketish, logistika va ularni yig'ib olish ham u ham bizda tizimli ish qo'yilmagan. Buni tan olib ketishimiz kerak. Toshkent shahrimizda mana bugungi kunda 2000 tonna maishiy va 500 tonnaga yaqin qurilish chiqindilari hosil bo'lyapti. Asosiy masalamiz ularni vaqtida yig'ib olishimiz kerak. Ular logistikasini ta'minlashimiz kerak va uchinchi masala bu qayta ishlashimiz kerak. Mazkur qarorda hamma narsa tizimli bizga belgilab berildi. Bu degani 2021 yil nima ish qilishimiz kerak, 2022 yil nima ish qilishimiz kerak, 2023 yil nima ish qilishimiz kerak. Eng avvalo chiqindi bilan bog'liq ishlarni boshqarish mexanizmlari o'zgartiriladi. Bunda maxsus trans davlat unitar korxonasi va chiqindilarni qayta yuklash va utilizatsiya qilish davlat korxonasi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tasarrufidan chiqarilib, Toshkent shahar hokimligi tizimiga o'tkaziladi. Endi mana hozir shahar hokimiyat berilgani ham bejiz emas. Bizning hokimiyatda bizda barcha imkoniyatlarimiz bor. Nima deganda, mahalla institutimiz bor. Biz pastga tushib, aholi bilan ishlab, aholini o'rgatishimiz kerak. Bu degani mana chet ellarda 4 ta maxsus konteynerlar turadi. Biz ham har bitta shu mahallaning ichiga 4 ta konteyner qo'yiladi. Alohida har bitta chiqindi uchun alohida konteynerlar, maxsus konteynerlar bo'ladi. Bu narsani yetkazib borish va qayta ishlash uchun juda ham yengillashtiradi. Tizimli ish tashkil qilsak pastda, bu mahalla bilan ish tashkil qilib, aholiga tushuntirib, shu madaniyatni kiritish, nimaga deganda, shu chiqindilarni ham tashlash, bu ham bir madaniyat. Mazkur qarorda ishchi guruh ham tashkil etilgan. Ishchi guruh ishi boshladi. 5 kishidan iborat guruh ketyapti. Bu Ispaniya va Germaniya shaharlariga o'tdi. Yirik kompaniyalar bilan uchrashuvlarimiz belgilangan va ularni olib kelib, bular tajribasini o'rganishimiz kerak. Mazkur qarorda ham alohida e'tibor olgan bu davlat xususiy sherikchilik asosida ishlashchi. Biz hozir ishlayapmiz. Bizda hozir 32 taga yaqin alternativ korxonalarimiz bor. Lekin bular ham hozir kelerli talabga javob bermaydi va juda past darajada ishlayapti. Chiqindilarni qayta yuklash va utilizatsiya qilish davlat korxonasi maxsus trans davlat unitar korxonasiga qo'shib yuboriladi. Kelgusida maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni maxsus trans davlat unitar korxonasi ishtirokida davlat xususiy sheriklik asosida amalga oshirish yo'lga qo'yiladi.
Demek devlet müntari korxonası mahsus trans, çıkında hayat yüklaş stansiyaları korxonasında, devlet müntari korxonasında Xo'jalik hisob-kitob asosida ishlab keldi hozirgi kungacha. Lekin bu aslida olganda Maxtrans davlat mintaqa korxonasiga tushgan tushumlar aholidan tushadi asosan. Va o'sha to'lovlarga asosan yana biz chiqindi qayta yuklash stansiyasiga demak to'lov amalga oshirardik. U nimaga olib kelsa, soliq 2 marta to'lanadi. Demak, Maxtrans ham soliq to'lardi chiqindi qayta yuklash stansiyasi. Qarorda ushbu masala hal bo'layapti. Davlat xususiy sheriklik loyihasi quyidagi shartlar asosida amalga oshiriladi. Toshkent shahar hokimligi davlat sherigi hisoblanadi. Xususiy sherik davlat xususiy sheriklik to'g'risidagi qonunga muvofiq aniqlanadi. Maxsus trans davlat unitar korxonasiga tegishli maxsus avtotransport vositalari va texnikalar 10 yilgacha muddatga bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan mulk huquqi asosida xususiy sherikka o'tkaziladi hamda to'lovlar to'liq to'lab bo'linganidan so'ng xususiy sherikka ularni tasarruf etish huquqi beriladi. Maxsus trans davlat unitar korxonasiga tegishli bo'lgan bino va inshootlar hamda yer maydonlari shu jumladan chiqindi poligoni xususiy sherikka davlat xususiy sheriklik to'g'risidagi bitim muddatiga vaqtinchalik foydalanishga beriladi. Qaror bilan 2020-2021 yillarda Toshkent shahrida chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish sohasida erishilishi ta'minlanadigan maqsadli indikatorlar tasdiqlandi. Unda quyidagilar nazarda tutilgan: qattiq maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasini amaldagi 8% dan 30% ga oshirish, sohada xususiy sektor ulushini 100% ga yetkazish, debitor qarzdorlikni 75% ga kamaytirish. Buning uchun Toshkent shahrida davlat xususiy sheriklik asosida xususiy sheriklarni investitsiyasi jalb qilinadi. Xususiy sheriklar tomonidan shu sohaga 10 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritiladi. Buning evaziga o'sha Toshkent shahrida hosil bo'layotgan qattiq maishiy chiqindilarni saralash va qayta ishlash uchun ikkita uskuna o'rnatiladi. 2019-2028 yillar davrida O'zbekiston Respublikasida qattiq maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish strategiyasiga muvofiq 2022 yildan boshlab respublika shaharlarining ko'p kvartirali turar joy sektorida qattiq maishiy chiqindilarni saralab yig'ish tizimini joriy etish nazarda tutilgan. Shuni hisobga olgan holda qarorda 2021 yil 1 martdan boshlab maishiy chiqindilarni saralab yig'ish tizimi 3 bosqichda joriy etilishi belgilandi. 1 bosqichda 2021 yilda Toshkent shahar hokimligi tomonidan belgilanadigan mahalla fuqarolar yig'inlari hududida chiqindilarni qayta ishlanadigan va qayta ishlanmaydigan toifalarga ajratgan holda yig'ish. 2 bosqichda 2022 yilda maxsus trans davlat unitar korxonasi tomonidan xizmat ko'rsatiladigan barcha hududlardagi yakka tartibdagi turar joy sektorida qattiq maishiy chiqindilarni qayta ishlanadigan va qayta ishlanmaydigan toifalarga ajratgan holda yig'ish. 3 bosqichda 2023 yildan boshlab barcha tumanlarda chiqindilarni qayta ishlanadigan, qayta ishlanmaydigan, organik, xavfli maishiy chiqindilar va boshqa toifalarga ajratgan holda yig'ish. 1 bosqichda iste'molchilar chiqindilarni qayta ishlanadigan va qayta ishlanmaydigan toifalarga ajratilgan holda to'plash uchun rangli chiqindi konteynerlar yoki qayta ishlanadigan paketlar Toshkent shahar hokimligi va maxsus trans davlat unitar korxonasi tomonidan bepul ta'minlanadi. Chiqindilarni olib chiqib ketish tariflari iste'molchilar tomonidan chiqindilar saralab yig'ilganligini inobatga olib, pasaytirilgan holda o'rnatiladi. Aytish joizki, Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida Toshkent shahrida qattiq maishiy chiqindilarni boshqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Loyiha qiymati 92.2 million AQSh dollariga teng. Qaror bilan ushbu loyihani amalga oshirish muddati 2022 yilgacha uzaytiriladi. Shuningdek, loyihani jadallashtirish bo'yicha yo'l xaritasi ham tasdiqlandi. Ikkita tumandagi maxsus trans davlat mintaqa korxonasiga qarashli garaj stansiyalari rekonstruksiya qilinish, qayta ta'mirlanish, qayta qurilish, undan tashqari chiqindilarni qayta ishlash stansiyalarini rekonstruksiya qilish, unga mablag' ajratilgan va poligonni qurilishi. Yangi poligonimiz 30 gektar Ohangaron tumanida 30 gektar yer maydon ajratilgan Toshkent viloyati hokimiyati tomonidan. Ushbu maydonda yangi sanitar normalarga mos kelgan, demak, poligon qurilishi ko'zda tutilgan. Eski poligonni esa 58 gektar hududini konservatsiya qilinadi, demak, bekitiladi, atrofga muhitga zarar tegmaydigan qilib va chiqindi gazlarini yoqish uskunalari o'rnatiladi. Yangi poligonda esa zamonaviy laboratoriya, zamonaviy hamma uskunalar bo'ladi, hamma havoni, yer ostini o'lchaydigan, zaharlanish hamma darajasini tekshiradigan 50 taga yaqin xodim ishlaydi biz poligonda. Qurilish vazirligining shaffof qurilish milliy axborot tizimi quyidagilarni inobatga olgan holda takomillashtiriladi.
Qurilish ishlari natijasida hosil bo'lgan, saralangan, qayta ishlashga va utilizatsiyaga topshirilgan chiqindilarning to'liq sikli haqidagi ma'lumotlarni kiritib borish. Obyektlarda hosil bo'ladigan qurilish chiqindilarining miqdori va sifat ko'rsatkichlari hamda davlat ekologik ekspertizasi xulosasiga asosan ulardan foydalanish imkoniyatlarini aniqlash. Qurilish ishlari amalga oshiriladigan obyektlarda qurilish chiqindilari to'planadigan joylarni, maydonlarni belgilash va boshqa tadbirlar shular jumlasidan. Umuman olganda ushbu hujjat Toshkent shahrida maishiy va qurilish chiqindilarini to'plash, olib chiqish va qayta ishlashning zamonaviy usullari, texnologiyalarini joriy etish, sohaga xususiy sektorni keng jalb qilish hamda xizmatlar sifatini oshirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Shu va obodonlashtirish yo'nalishida olib borilayotgan tizimli ishlar evaziga kundan kunga chiroy ochayotgan poytaxtimiz jamoali yanada maftunkor, yanada jozibali bo'ladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Kun tartibidagi qonun loyihalarini ko'rib chiqishdan avval deputatlar shu yil 11-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tarkibida kuzatuvchi maqomini olganligi ishtirokchi davlatlar tomonidan qo'llab-quvvatlanganligiga e'tibor qaratdilar. Bugun O'zbekiston tashqi siyosati chuqur o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy jihatdan mustahkam yo'nalishlar asosida rivojlanib bormoqda. Ayniqsa, xalqaro iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish va jahon bozoriga integratsiyalashuv jarayonlari mamlakatimiz uchun har qachongidan ham dolzarb bo'lib qolmoqda. Binobarin, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi sammitidagi nutqida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng miqyosli ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning bugungi muhim bosqichida O'zbekiston barcha xalqaro sheriklar bilan savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni izchil kengaytirib borish, shu jumladan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq bilan muloqotni rivojlantirish tarafdori ekanini qayd etdi. Ta'kidlash joizki, ittifoq bilan integratsiyalashuv masalasini chuqur, atroflicha ilmiy asoslangan holda o'rganish maqsadida Qonunchilik palatasida ishchi guruh tuzilib, mazkur masala bo'yicha barcha taklif va mulohazalar o'rganilgan edi. Deputatlarning bir necha oy davomida olib borgan o'rganishlari, masalaga har tomonlama chuqur yondashuvlar natijasida mamlakatimizning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq bilan kuzatuvchi davlat maqomida hamkorlik qilish to'g'risida qaror qabul qilingan edi. Qolaversa, O'zbekiston sanoat kooperatsiyasini kengaytirish, transport va tranzit sohasida o'zaro muvofiqlashgan yondashuvlarni ishlab chiqish, mehnat migratsiyasi tizimida yaqindan hamkorlik qilish kabi muhim omillar ham o'zaro hamkorlik qilish uchun asos bo'ldi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyot yili deb e'lon qilindi. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, biz raqamli iqtisodiyot sharoitida bevosita yalpi ichki mahsulotni oshirish, aholini turmush darajasini oshirish va bevosita aholini daromadini oshirish sari qadam qo'yamiz. Albatta, pandemiya ma'lum darajada O'zbekiston boshlagan muhim qadamlarga qanaqadir korrektirovkalar kirishga, qanaqadir tuzatishlar kiritishga sabab bo'ldi. Lekin biz iqtisodiy hamkorlik O'zbekistonga milliy manfaatiga xizmat qilarkan, aholini farovonligiga xizmat qilarkan, albatta buni yangi bosqichga olib chiqish masalasini o'rganishimiz kerak. Qolursa, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo davlatlarining rahbarlari tomonidan O'zbekistonni kuzatuvchi maqomida qabul qilinishi ham biz bilan ularni ham hamkorlik qilishga tayyor ekanligini ko'rsatadi. Bu hamkorlik tashqi savdo aylanmasining ortishi, iqtisodiyot tarmoqlari raqobatbardoshligining kuchayishiga ham xizmat qiladi. Yana bir jihati shundaki, biz shu ittifoqdagi davlatlar bilan qo'shnichilik aloqalarimiz yoki o'zaro ikki tomonlama aloqalarimiz ming yillar davomida ular bilan hamkorlikda amalga oshirib kelinmoqda. Shundan kelib chiqqan holatda ushbu ittifoq bilan hamkorligimiz natijasida hozirgi kunda shunday imkoniyat bizda paydo bo'lmoqdaki, 1.6 demak milliard AQSh dollaridagi eksportni qiymatini oshishiga olib kelishi mumkin. Bu nimani hisobiga oshishi mumkin? Bu o'sha biz sizlar bilan hozirgi kunda bizda yaxshi rivojlanib turgan tekstil sanoati, charm poyabzal sanoati, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, sanoat mahsulotlarini eksportini yanada oshirishga demak imkon hosil bo'ladi. Xalq uyi vakillarining ta'kidlashicha, O'zbekistonning kuzatuvchi davlat maqomida bo'lishi integratsiyalashuv jarayonining dastlabki bosqichi bo'lib, ittifoqqa a'zolikning ijobiy va salbiy jihatlarini chuqur tahlil qilish, milliy iqtisodiyotga ta'sirini o'rganish, milliy qonunchilikni ittifoq qonunchiligi bilan uyg'unlashtirishda qanday o'zgartish va qo'shimchalar kiritishlarini o'rganish va tayyorgarlik ko'rish uchun zarur imkoniyat hisoblanadi.
2020 yılda hududlarına ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha bajarilgan ishlar tahlili. Ayni kunlarda respublikamizning barcha viloyat, tuman, shahar sessiyalarida hudud hokimlari bu borada keng jamoatchilik oldida hisobot berib, kelasi yil uchun rejalarini taqdim etishyapti. Shuningdek, e'tibordan chetda qolayotgan sohalar, hali o'z yechimini kutayotgan masalalar yuzasidan fikr-mulohazalar bildirilmoqda. Xalq deputatlari Andijon shahar kengashi sessiyasi. Unda qayd etilishicha 2019 yil yakunlariga ko'ra tuzilgan hududlar reytingida shahar ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishning barcha ko'rsatkichlari bo'yicha viloyatda eng yuqori o'rinlardan birini egallab, yashil hududga kiritilgan. Bunda asosan sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish, savdo va xizmat ko'rsatish yo'nalishlarining hissasi yuqori. Joriy yilda ham deyarli barcha sohalarda o'sish ko'rsatkichlari qayd etilgan. Xususan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 4 trillion 799 milliard so'mni tashkil qilib, o'sish sur'ati o'tgan yilning shu davriga nisbatan 117.4%ga bajarilgan. Sessiyada iqtisodiy ko'rsatkichlar qatori 27 ta yo'nalish bo'yicha qilingan ishlar, jumladan aholini ijtimoiy himoya qilish, ayollar, yoshlar bandligi, temir daftarga kiritilgan oilalar bo'yicha ham ma'lumotlar berildi. Boshqa hududlardan farqli ravishda bu yerda temir daftarga kiritilgan oilalarning barchasi ro'yxatdan chiqarilgan. Hokim buni quyidagicha izohladi. Har bitta xonadon bilan gaplashishimiz hisobiga 9402 xonadondan 39400 ehtiyojmand fuqarolar aniqlandi. Bu oilalarda ichida 250 nafari yakka yolg'izlar. Bular o'zi qariya va ishga joylash imkoniyati bo'lmaydiganlar, hamda 201 nafar nogironlar. 394 boquvchisini yo'qotgan oilalarga hammasiga homila biriktirildi. Sektor rahbarlar yil davomida bularni nazoratga oldik. Alohida hisob raqamlar ochilib, bugungi kunda mana shularga daromadni orttirish, bajarish hisobidan 30% mablag'ni yo'naltirish bo'yicha alohida topshiriqlar berilgan. Joriy yil davomida dastur bo'yicha 6409 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilib, yanvar-noyabr oylarining o'zida dastur ijrosi 115%ga bajarilgan. Bu boradagi amaliy ishlar bilan tanishish maqsadida joriy yilda faoliyatini boshlagan tekstil korxonasida bo'ldik. Bu yerda ayni kunda 500 dan ortiq xotin-qizlar doimiy ish bilan band. İşlerde sıfatını değiştirelim. 8'den 5 geçelim. 6 gün iş günü. Abiyet şu yurtta, abiyetlerimiz yakışı. Oylukumuz 1 milyon. Türkiye'den mutahasap gelmiş, şu Türk mutahasımız özü tayarlar. Ara şu kereli patoylarımızı kükürçülüke koyardı. Bu yerde azı 7 de tümenden ayollarda hop gelip transportimizde ve obarık koyamız olardı. Maaşları 9 milyondan 3 milyon kadar alışardı. Yenge ucu yıldan başlayıp toluk kuvvetli işleyimiz, işçilerimiz 1200 nefer getirdi. Sessiya ishida shuningdek hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 2021 yildagi ustuvor vazifalar yuzasidan ham ma'lumotlar berildi. Deputatlar tomonidan e'tibordan chetda qolayotgan sohalar va yechilishi lozim bo'lgan mavjud muammolar o'rtaga tashlandi. Bu bo'yicha ko'plab taklif va tavsiyalar bildirildi. Shulardan kelib chiqib sessiyaning tegishli qarorlari qabul qilindi. Tadbirdan so'ng shu yerning o'zida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Sessiya hudud tadbirkorlari ishlab chiqarayotgan mahsulotlar ko'rgazmasi bilan boshlandi. Tuman hokimining aholiga qilgan murojaati deputatlar e'tiborida bo'ldi. Tumanimiz iqtisodiyotining drayveri bo'lgan, ya'ni sanoat mahsulotlari 2019 yilda 284 milliard so'mni, aholi jon boshiga 1.3 million so'mni tashkil etgan bo'lsa, ushbu ko'rsatkich 2020 yilda 385 milliard so'm. Aholi jon boshiga nisbatan 1.7 million so'mga oshib, o'tgan yilga nisbatan 448 ming so'mga yoki 106%ga o'sgan. Albatta, tuman iqtisodiyotini yuksaltirishda investitsiyalar alohida o'ringa ega. Misol uchun tumanda 2020 yilda 12 ta 10 million AQSh dollariga teng bo'lgan xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilgan. Birgina mahalliy hokimlik ko'magi bilan joriy yilda 585 ta yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil qilinib, ular soni 2534 taga yetdi. Bu o'z navbatida aholi bandligi degani. Darvoqa, bandlik haqida tumanda 55010 ta yoki o'tgan yilgiga nisbatan 12084 ta ko'p ish o'rinlari yaratilgan. Shuningdek, sessiyada uy joy masalasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Murojaatda keltirilishicha 2020 yilda 264 xonadonli 11 ta ko'p qavatli uy joylar qurilib, hozirda pardozlash ishlari olib borilmoqda. Kambag'allikdan chiqarish, saxovat va ko'mak umumxalq harakati, ayollar va yoshlar temir daftarlari bo'yicha bajarilgan ishlar tahliliga ko'ra, ehtiyojmand oilalardan 3400 nafar fuqaro,
yani 98%'dan aşığı işe joylaştırıldı. Ticaret bankları tamamen 645 nafar ayollarga 31 milyar som kreditler verildi. Tümende 302 nafar içtimai manevi sadi kumakke muhtaç bulgan. Hatın kızların barçası bilen dağlanış için maddi yardım pulları, maişi texniki, tiku maşinası, gaz plita verildi. Bundan tashqari joylarının başlangıç to'lovlari to'lab berildi. Ta'kidlash kerak, tuman Jizzax viloyatida o'z salohiyatiga ega bo'lgan hudud sanaladi. Bu esa qishloq xo'jaligida 4000 gektardan ortiq maydonda tomchilatib sug'orish bo'yicha tatbiq etilgan loyiha o'z samarasini ko'rsatgani e'tirofga loyiq. Endilikda bu boradagi ishlar yana ham kengayib, nafaqat qishloq xo'jaligi, balki ichimlik suv sifatini yaxshilash bo'yicha ham xorijiy davlatlar bilan olib borilayotgan hamkorliklar muhokamalar markazida bo'ldi. Barcha sohalar bo'yicha natijalar tahlili kelgusi maqsadlar muhokamasidan so'ng sessiya yakunida tegishli qaror bilan tasdiqlandi. Shu kuni sessiya ishtirokchilari, deputatlar, ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press tur tashkil etilib, yangi ishga tushgan obyektlar tanishtirildi. Bugun islohotlar shiddatiga mos yangi avlodni, yangi shaxsni tarbiyalash eng muhim va dolzarb vazifa sifatida davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Bu boradagi ezgu intilishlarning ustuvor yo'nalishlari esa 5 tashabbus timsolida aniq belgilab berilgan. Ushbu tashabbuslarning asl mazmun mohiyatini qay darajada angladik? Parlament yuqori palatasining yoshlar, madaniyat va sport masalalari qo'mitasi o'tkazgan kengaytirilgan majlis kun tartibida ana shu masala asosiy mavzu bo'ldi. Kelajak avlodga e'tibor ayniqsa 5 muhim tashabbus g'oyasi mazmunida o'z ifodasini yaqqol topgan. Bu yo'nalishdagi ezgu sa'y-harakatlar mamlakatimizning eng chekka hudud yoshlari hayotiga ham kirib boryaptimi? Bu boradagi vazifalar ijrosini ta'minlash qay darajada? Oliy Majlis Senati Yoshlar, Madaniyat va Sport masalalari qo'mitasining navbatdagi yig'ilishida ushbu mavzu muhokama qilindi. Unda mas'ul vazirlik va idoralar tomonidan 5 tashabbus doirasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan axborot berildi. Birinchi yo'nalish madaniyat san'at yo'nalishiga yoshlarimizni keng jalb etish bo'yicha joylarda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tanqidiy muhokama etdik. Bu borada mana shu to'garaklarda tashkil etilgan musiqa anjomlarining yetishmasligi, undagi o'sha malakali kadrlarimiz yetishmasligi bo'yicha muammolarni ko'tarib chiqdik. Bundan tashqari mana shu 5 ta muhim tashabbus doirasida aksariyat tadbirlarimiz ta'lim muassasalarida o'tayotganligi, ta'limdan tashqari bo'lgan nofaol yoshlar qatlami, ayniqsa o'sha uyushmagan yoshlar qatlamlarini mahallalarimizda qamrab olish masalalari yoki uyda ta'lim oluvchi yoshlarimiz bor, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, imkoniyat cheklangan yoshlarimiz qamrab olish bo'yicha ishlarimiz talab darajasida emasligini bugun biz ko'rdik. Yoshlarni jismoniy chiniqtirish va sport sohasidagi qobiliyatlarini namoyon etishlari uchun zarur sharoit yaratish tashabbusining muhim yo'nalishlaridan biri. Tadbirda ayni yo'nalishdagi vazifalar ijrosi xususida ham so'z bordi. Tashabbusning 3-chi yo'nalishi aholi va yoshlar orasida kompyuter texnologiyalari va internetdan foydalanishni tashkil etish doirasida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ham ma'lumot berildi. Unda ta'kidlanishicha, mas'ul vazirlik tomonidan shahar va tumanlarda 52 ta raqamli texnologiyalar o'quv markazlari faoliyat yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari umumta'lim maktablarida 14940 ta kompyuter sinfxonalari va 14972 ta ayni yo'nalishdagi to'garaklar tashkil etilgan. Hozir mana axborot telekommunikatsiyalar vazirligi tomonidan hisobotni eshitdik. Chekka hududlarda yoshlar bilan, umuman xalq bilan uchrashganimizda asosiy masala shu internet tezligini kuchaytirish masalasi ko'tariladi va bu bo'yicha ham hozir o'zim savollar bilan qatnashdim. Hozir vazirlik tomonidan aytib o'tildi, keyingi yilda shu internet tezligini birinchi chekka hududlardan boshlaymiz dedi. Albatta, buni vazirlik tomonidan amalga oshirilgan ishlar borasida ko'rib boramiz. Tadbir davomida tashabbusning 4-chi va 5-chi yo'nalishlari doirasidagi ishlar ham muhokama qilindi. Ayniqsa, xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalasiga senatorlar tomonidan alohida e'tibor qaratildi. Tadbir yakunida 5 tashabbus doirasida kelgusida amalga oshiriladigan vazifalar belgilab olinib, ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Obod qishloq dasturi yangi mazmun va ko'rinish bag'ishlayotgan olis yaqin hududlar. Chinoz tumanining Eshonobod qishlog'ida ham bunyodkorlik ishlari natijasi. Obod manzillar, ravon yo'llar, bir-biridan go'zal bino va inshootlar manzarasida bo'y ko'rsatdi. Hayotdan mamnun va shukronalik hissi bilan yashayotgan qishloq ahli esa kuch ham jihatlikda ekanini yaxshi anglashmoqda.
obodlik va farovonlik, ezgu niyatlarimiz, odamlarimiz hayotidan roziligining ramziy madhiyasiga aylangan bu mashhur qo'shiq bugun Chinoz tumanining ko'p millatli Eshonobod qishlog'i uzra ham baralla yangrab, uzoq-uzoqlarda da aks sado bermoqda. Qishning sovuq kunlarida qalblarga iliqlik, chinakam bahoriy kayfiyat baxsh etmoqda. Eshonobod qishlog'i Toshkent viloyati markazi Nurafshon shahridan 80 km, Chinoz tumani markazidan 20 km olisda qo'shni davlat bilan chegara hududda joylashgan. Bu maskanni o'ziga vatan ichra kichik vatan deb bilgan, bir oila farzandlaridek aql va inoqlikda yashab, O'zbekistonimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shib kelayotgan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik va boshqa millatlarga mansub yurtdoshlarimiz yuz ko'zidagi quvonchning yuraklarini limmolim to'ldirib, jo'shqin daryodek toshib chiqayotgan zo'r ko'tarinkilik va shukronalik kayfiyatining chek-chegarasi yo'q bugun. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan hayotga izchil tatbiq etilayotgan obod qishloq dasturi natijasida yangi qiyofaga kirgan yuzlab mahalla va qishloqlar qatoridan endi mazkur aholi maskani ham joy oldi. Miqyos va mazmun jihatidan nihoyatda keng ko'lamga ega bo'lgan ushbu dastur sharofati bilan qishloqda yashayotgan qariyb 3200 aholi hayotida mo'jizaga teng o'zgarishlar yuz berdi. Joriy yilda butun dunyo davlatlari kabi mamlakatimiz oldida paydo bo'lgan murakkab muammo va qiyinchiliklar, duch kelingan turli sinovlarga qaramasdan yuqori sur'atlarda olib borilgan katta hajmdagi qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari tufayli Eshonobod bamisoli mo'jiza shaharcha ko'rinishini oldi. Yangilanayotgan O'zbekistonning yangilangan qishlog'ida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari, bu yerda barpo etilgan ko'plab ijtimoiy soha obyektlari, zamonaviy uy-joylar, yurtimizdagi xalqparvar siyosatning, ona zaminimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillariga ko'rsatilayotgan birdek e'tibor va g'amxo'rlikning yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. O'zbekistonda hukm surayotgan o'zaro mehr oqibat, hamjihatlik, totuvlik, bag'rikenglik muhitini yanada mustahkamlashga hissa qo'shadigan yangi obyektlardan foydalanishga topshirishga bag'ishlangan tadbirlar tom ma'nodagi tantanalarga, ta'bir joiz bo'lsa, do'stlik bayramiga aylanib ketdi. Davlat va jamoat tashkilotlari, milliy madaniy markazlar vakillari jam bo'lgan ushbu tadbirlarda yon qo'shni jon qo'shnilarimiz Qozog'iston, Qirg'iz, Tojikiston respublikalari, Rossiya Federatsiyasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilari ham ishtirok etib, xalqimiz quvonchiga sherik bo'lgani unga alohida ruh baxsh etdi. Я восхищён тем, что я увидел. Men ko'rganlarimdan hayratdaman. Bu O'zbekiston prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyevning qishloqlarni isloq qilish g'oyasini ajoyib tarzda amalga oshirayotganligining tasdig'idir. Men bu yerga 10 yil oldin kelganman, ammo bu joylarni tanimayapman. Menimcha bu mutlaqo boshqa maskan. Qishloq sharoitlariga mos shinam, zamonaviy binolar, hamma qulayliklar bir joyda jamlangan. Aholining manfaatlariga mos keladi. Yana bir muhim jihat, ayollarning kasb-hunar o'rganishi uchun sharoitlar hozirlangan. Yoshlarning sportga bo'lgan ishtiyoqini ko'rdim. Bilasizmi, shaharlarda ham bu kabi sport zallarini har doim ham uchratavermaysiz. Juda ajoyib. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, bu yerda turli millat vakillari istiqomat qiladi. O'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz va ruslar birgalikda tinch, totuv do'st bo'lib, bir-bir qo'llab-quvvatlab yashab kelmoqda. Qishloqning ismi jismiga mos Fayzobod ko'chasida qad rostlagan zamonaviy mahalla markazi bilan tanishuv mehmonlarda ham katta qiziqish va taassurot uyg'otdi. Markazda obod va xavfsiz mahalla hamda mahalla raisi islohotchi tamoyillari asosida fuqarolar bilan ishlash, ijtimoiy muammolarni hal qilish bo'yicha yangi tizimni samarali joriy etish uchun barcha imkoniyat yaratilgan. Binoda mahalla fuqarolar yig'ini raisi, uning o'rinbosar va turli yo'nalishlar bo'yicha maslahatchilari, profilaktika inspektori o'zaro uyg'un va samarali faoliyat ko'rsatishi uchun barcha sharoit muhayyo qilingan. Shular qatorida mo'jaz kutubxona va mutolaa zali. Уважаемый президент Республика Узбекистан Шавкат Миронович Мирзиёев была принята программа Обод кышлак обод махалла. O'zbekiston Respublikasi prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev tomonidan obod qishloq va obod mahalla dasturlari qabul qilingan. Mana shu dasturlarga ko'ra chekka mahallalarda modernizatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Qozog'istondan O'zbekiston tajribasini o'rganish uchun delegatsiya ham tashrif buyurgan edi. Biz bunday dasturlar doirasida katta masshtabdagi ishlarning ko'lamidan katta ta'sirot oldik. Bilishimizcha O'zbekistondagi 500 dan ortiq qishloqlar ana shunday modernizatsiya qilingan. O'zbekistonning bu tajribasini o'rgandik. Bizda ham uzoq qishloqlarda shu bu ishlar olib borilyapti. O'zbekistonda bu dastur davom etyapti. Bugun biz ana shunday amaliy ishlarning yana bir bor guvohi bo'ldik. Bog'cha, maktab va boshqa ko'plab obyektlarni ko'zdan kechirib, aholi bilan suhbatlashdik. Bilasizmi, odamlarning ko'zida quvonchni ko'rish mumkin.
tumandagi xalq qabulxonasi, davlat xizmatlari markazining shoxobchalari, 3-sektor shtabi, tibbiyot punkti, bank filiali kabi odamlarga maksimal darajada qulaylik yaratishga xizmat qiladigan obyektlar tashkil etilgan. Mehmonlar binodagi sharoitlar bilan tanishar ekan. Mamlakatimizda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash, ikki institutni uyg'un rivojlantirish borasidagi islohotlarning chekka bir qishloqdagi natijasiga yuqori baho berdi. Qishloqda yangi barpo etilgan madaniyat saroyida mashg'ulotlarni boshlab yuborgan Eshonobodlik san'atsevar yoshlar mehmonlarni o'zlarining ijod namunalari bilan kutib oldi. 200 o'rinli mazkur madaniyat va san'at o'chog'i ko'p millatli qishloq yoshlarining musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'at, kompyuter texnologiyalari bilan mashg'ul bo'lish uchun nihoyatda katta imkoniyat aslida. Mehmonlar bu yerda 5 ezgu tashabbus, 1 million dasturchi loyihasi doirasida yaratilgan sharoitlar, turli to'garaklar, qishloq ahli va yoshlar uchun yaratilgan boshqa imkoniyatlar bilan tanishdi. Ta'kidlab o'tilganidek, yurtimizdagi yangi bunyodkorlik harakati eng olis, chekka hududlar me'moriy qiyofasini yangilash barobarida odamlar ongu tafakkurida ham yangilanish, yuksalish bosqichini boshlab berdi. Bu jihatlar shu kuni san'at koshonasi sahnasida namoyish qilingan badiiy chiqishlarda ham yaqqol namoyon bo'ldi. Yoshu keksaning kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, dam olish sharoitlarini yaxshilash uchun kitobxonlar bog'ining barpo qilinishi qishloq hayotida katta voqelik bo'ldi. Xiyobon markazidagi kitob monumenti esa mamlakatimizda yoshlarning kitob o'qishga bo'lgan qiziqishini oshirishga, ularni kitob bilan do'st bo'lishga, aholining kitobxonlik saviyasini yanada oshirishga alohida e'tiborning yorqin hayotiy isbotidir. Ayni shu hayot haqiqatlari adabiyot va avlodlar o'rtasida mustahkam rishta bo'lib xizmat qilishga kitobxonlar bog'idagi qizg'in suhbatlarda ham ko'p bora urg'u berildi. Yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi g'oyasi Eshonobod qishlog'i hayotida ham mustahkam qaror topdi. Obod qishloq dasturi doirasida qishloqdagi 350 o'rinli 20-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi to'liq ta'mirlandi. Qo'shimcha ravishda 180 o'rinli bino qurilib, zamonaviy asosda jihozlandi. Bu maktabda ta'lim o'zbek, qozoq va qirg'iz tillarida olib boriladi. Xuddi shuning Kanalobod mahallasida joylashgan 36-chi maktab binosi ham yangidan qurilib foydalanishga topshirildi. Bu o'ta chuqur mayram, sevib deganda qishloqlarni ko'taru, bu olamni ko'taru. Shavkat Miromonovichning oxirgi 3-4 yilning ichida qilayotgan ishlari bu o'ta ulg'uli. Bu narsani boshqa mamlakatning ellari da qabul oladi bugungi kunda. Başka mamlekettin elleri de süyünüldü. Misal üçün Kırgızstan menin, Özbekistan'ın ortosundagı bolgun mamleler bolup körbögöndöy biyiktike Şavkat Miromonovich menin oşonun demilgesmen götürülü oturat. Murda bolup körbögöndöy tepkiştirge çıktık. Madaniyat jağından, ekonomika, tavar abarot, biri-birin koldu. Özbek menin Kırgızstan eldi, men kuştun eki kanatınday korum. Oşon üçün biz daima birge olalı. Özbekistan menin Kırgızstan'dan dostu abadi bolsa. Dastur doirasida qishloqdagi 17 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti mukammal ta'mirdan chiqarildi. Qamrovi 150 nafarga yetkazilgan bog'cha aqlni peshlaydigan, bilimni charxlaydigan, ziyraklik, chaqqonlik va hozir javoblikni tarbiyalaydigan zamonaviy ta'lim tarbiya vositalari bilan jihozlandi. Bu esa o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik tillarida ta'lim tarbiya olayotgan bolajonlarning maktabga tayyorgarlik darajasini tubdan oshirish bilan birga bog'cha bilan tanishuv chog'ida aytib o'tilganidek, mamlakatimiz rahbarining kelajak bog'chadan boshlanadi g'oyasining yana bir amaliy isbotidir. Barnomay obod qishloq ki bu. Obod qishloq dasturi asosida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari Toshkent viloyatining chekka go'zal tabiatli qishlog'ida bo'y ko'rsatmoqda. Ushbu dastur sharofati bilan bu maskan yanada fayzli bo'ldi. Bu yerda turli millat vakillari o'zaro hamjihatlik va bag'rikenglikda umr guzaronlik qilib kelayotganiga guvoh bo'ldik. O'zbeklar bilan birgalikda tojik, qozoq, qirg'iz, rus millati vakillari do'stlik va totuvlikda yashayotgani bizni quvontiradi. Yangidan qurilgan mana bu bolalar va o'smirlar sport majmuasida kechgan suhbat va uchrashuvlar bu yerda mashg'ulot o'tayotgan yigit va qizlar uchun ham, faxriy mehmonlar uchun ham esda qoladigan taassurotlarga boy bo'ldi. Endilikda qishloq yoshlari mana shunday tarzda futbol, voleybol, tennis, qo'l to'pi, boks va boshqa sport turlari bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega.
Ahillik ko'chasidagi mana bu 5 o'tov ichiyu tashida ham shu kuni qishloqdagi ko'p millatli aholining ahl, inoq, totuv, hamjihat hayotidan hikoya qiluvchi o'ziga xos do'stlik muhiti hukm surdi. Bu esa O'zbekiston Respublikasi o'z hududida istiqomat qiluvchi barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi degan konstitutsiyaviy normaning yana bir amaliy ro'yobidir. Mehmonlar o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik, rus va tatar millatlarining urf-odatlari, milliy taomlari, hunarmandlik va amaliy san'at namunalari bilan tanishar ekan. Bir haqiqat bot-bot takrorlandi. Vatanimizdagi mana shunday millatlar aro do'stlik muhiti bilan birga ahl qo'shnichilik siyosati xalqimizni yangi O'zbekistonni barpo qilishdek buyuk g'oya atrofida bir musht bo'lib birlashga xizmat qilmoqda. Aholini, ayniqsa uyda o'tirgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash orqali ularning turmush farovonligini oshirish obod qishloq dasturining bosh maqsadlaridan biri. Endilikda qishloqda yashovchi chevarlar hamda yangi ish o'rganib, qo'li kelishgan tikuvchilar mana bunday zamonaviy tikuv korxonalarida mehnat qilib, ro'zg'origa baraka kiritmoqda. Haqiqatan ham bu bilan qishloqlarimizga yangi hayot, yangi sanoat, madaniyat ham kirib kelmoqda. Ahamiyatlisi, shu yerda xotin-qizlarga tikish, bichish sir-asrorini o'rgatuvchi 200 o'rinli zamonaviy tikuv markazi ham ish boshladi. Har bir narsaning boshida bir asos bo'ladi. Quyosh qanday yer yuziga nur sochayotgan bo'lsa, yurtboshimiz ham O'zbekistonda yashayotgan 134 millat vakili bo'lsa, xuddi shularga o'zining mehrini xuddi quyosh nur sochganday sochayapti-da. Bugun men bu qishloqni ko'rib turib, o'zimni qishlog'imni manasti, qalati ko'z oldimga kelyapti. Xalq o'sha yerda hammasi yig'ilib bir-biriga xuddi bir otaning, bir onaning farzandidek bir-biriga yordam berib turib, shunaqa shanga o'tirib qolgan qishlog'imizni kichkina bir shaharchaga aylantirib berdi. Bugun bu yerda esa undan da yaxshi bir holatlarni ko'rib, o'zimdan o'zim to'lib tashib gapirgim kelyapti. Bir qancha manasliklar bilan kelib turib, bu kishilarni muborakbot etib turibmiz. Bunaqa shanga qishloqlarimizning obodchiligi kun sayin, soat sayin ko'payib boraversin. Bular hali hammasi emas. Dastur doirasida qishloq oilaviy poliklinikasi binosi qayta ta'mirlandi. Jihozlanib, tez tibbiy yordam avtomashinasi bilan ta'minlandi. Katta ko'lamdagi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bajarildi. Ko'chalarga o'rnatilgan chiroqlar tufayli bugun Eshonobodning oqshomlari ham go'zal va tarovatli. Odamni rostdan maftun qiladi. Zamonaviy obyektlar, mo'jaz xiyobon, rango-rang chiroqlar yog'dusida bamisol yulduzdek porlab turar ekan. Ne-ne sinovlarni mardona yengib kelayotgan xalqimizni birlashtirib turgan buyuk kuch, ezgulik, bunyodkorlik va ma'rifat qudratini yana bir karra chuqur his qildik. Aslida ham ezgulik millat u til tanlamaydi. Ezgu niyat, ezgu so'z, ezgu amal birlashgan nuqtada bunyodkorlik qudrati o'z so'zini aytadi. Dillarni dillarga payvand etadigan ham, insonlarni buyuk maqsadlar yo'lida birlashtiradigan ham, odamzod hayotining mazmuni ham faqat va faqat ezgulikdir. Joriy yilning 12-13 dekabr kunlari davlatimiz rahbari Xorazm viloyatiga tashrifi chog'ida faollar va jamoatchilik vakillari bilan samimiy muloqot o'tkazgan edi. Uchrashuvda islohotlarni mahallabay tizimda yo'lga qo'yish, buni odamlar hayotidagi ifodasini ko'rish bilan birga navbatdagi tizimli rejalar belgilab olindi. Urganchda soha vakillari jam bo'lib, bu masalalarni viloyatda amalga oshirish tashabbusini batafsil kelishib oldilar. Bize hammamız mahallenin hududu bilen şuğulanmasın, mahallenin rivacı bilen şuğulanmasın, tümanın rivacılanmayın. İşsiz adamda işmen tahmin olmak için olsaydık, hayırlı başımız gelip, mahallenin hududu yetişmemiz gelip. Endilikda mas'ullardan aniq natija so'raladi. Har bir oila bilan manzilli ishlab, ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida mahallabay tizimi yaratilgani, ayniqsa kambag'allikni qisqartirishda muhim omil bo'ladi. Mahallalardagi muammolarni fuqarolar emas, aksincha mahalla faollar va ularga biriktirilgan vakillarning o'zlari izlab topadi, ijobiy hal etish choralari ko'riladi. Mahallaga bo'lgan e'tibor bu prezidentimizning tashrifinda Xorazm tarixiga yozadigan gun bo'ldi deb hisoblayman. Birinchi buni ko'rishimiz mumkin, prezidentimiz kelishidan oldin bütün vazirlik, idora, tashkilotlarni har bir tumanga bo'linishi va ular tumanga kelib mahallama mahalla
Hanadan mı hanadan, köçeme köçe yürüyüşüp muammalarını örgenişi, mahalle boy peske düşüp işlerse, mahalle reisinin muamma hakkı da gepirgen avazı doğru Respublika'ya yetiyipti. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan takliflarning negizida mahallada yuzaga kelgan muammoli masalaga bir kishi javobgar bo'lishi kerak emasligi, barcha idora tashkilotlar birdamlikda uning yechimini topishi shartligi aks etadi. O'ylaymizki, xalqchil va samarali tadbirlarni o'z ichiga olgan mahallabay tizimi Xorazmda yaxshi samara berib, butun respublikamiz bo'ylab joriy etiladi. Siz axborot dasturi bilan tanishyapsiz. Poytaxtimizda O'zbekistonning madaniy merosi, yangi Renessans poydevori an'anaviy madaniy meros haftaligi bo'lib o'tmoqda. Haftalikning eng muhim tadbirlaridan biri sifatida Yoshlar ijod saroyida 4-chi xalqaro kongress tashkil etildi. Unda rasmiy doiralar va xalqaro tashkilotlar vakillari, 40dan ortiq mamlakatdan kelgan taniqli olimlar va boshqa nufuzli mehmonlar qatnashdi. Dunyo tamadduniga ulkan hissa qo'shgan yurtimiz alloma va mutafakkirlari ular qoldirgan noyob madaniy ma'rifiy meros jahon nigohida. Kongressning ochilish marosimida rasmiy doiralar va xalqaro tashkilotlar vakillari dunyoning 40dan ortiq mamlakatidan 300 nafardan ziyod taniqli olimlar ishtirok etdi. Ular yurtimiz zaminidan yetishib chiqqan buyuk mutafakkirlarning jahon sivilizatsiyasi rivojiga qo'shgan hissasi, butun insoniyat tarixida betakror davrlarga aylangan hamda ma'rifatparvarlik, diniy bag'rikenglik va insonparvarlik muhitini o'zida namoyon etgan 1-chi va 2-chi Renessans davrlarining yutuqlari haqida o'zlarining ko'p yillik tadqiqotlari natijalari bilan o'rtoqlashadilar. Mana 3-chi Renessans hozirgi kunda bu dolzarb pozitsiyalarimizdan biri. Bu juda muhim. Chunki O'zbekiston juda katta merosga ega va albatta mana shu merosga, sivilizatsiyalarga ega bo'lgan davlat yanada ham rivojlanishida bu albatta biz uchun juda katta va muhim asos bo'lib qoladi. Kongressda Butunjahon jamiyatining O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha 2025-yilga mo'ljallangan yo'l xaritasini tasdiqlash rejalashtirilgan. Shuningdek, mamlakatimiz muzeylari va kutubxonalariga O'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida loyihasi kitob albomlari va noyob qo'lyozmalarning faksimilyalariga maxsus sertifikatlar topshirish marosimi bo'lib o'tadi. O'zbekiston madaniy merosi jahon to'plamlarida turkumidagi 35 ta noyob kitob albomlarining taqdimotlari ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Mana shu loyiha doirasida 300 dan yaqin xorijiy olimlar birlashib bu mana shu O'zbekistonning madaniy merosini o'rganish, saqlash va targ'ib qilishga bel bog'layaptilar. Endi yana bir narsani aytib o'tish kerakki, bu yilgi kongressni yutuqlaridan, yangiliklardan biri mana shu keyingi yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi tasdiqlanadi. Bugungi ertangi tadbirlarimiz davomida bu yo'l xaritasiga 100ga yaqin tadbirlar kiritilgan. Bu o'sha qo'lyozmalarni o'rganish, arxitektura yodgorliklarini o'rganish, arxeologik yodgorliklarni o'rganish, san'atni o'rganish va boshqa yo'nalishlardagi tadqiqotlarni olib borish. Kongress doirasida O'zbekiston kinematografiyasi o'tmish, bugun, kelajak nomli ijodiy tadbir o'tkazilishi ko'zda tutilgan. O'zbekiston madaniy meros haftaligidan shuningdek milliy liboslar, yangi Renessans durdonasi mavzuidagi yorqin va rang-barang fashion show va boshqa ko'plab qiziqarli tadbirlar o'rin olgan. Davom etamiz. Samarqand davlat tibbiyot institutida sohaga ixtisoslashgan 27 ta oliy ta'lim muassasasining iqtidorli talabalari aniqlandi. Gap shundaki, bu yerda tibbiyot yo'nalishida ta'lim olayotgan talabalarning Samarqand 2020 xalqaro onlayn olimpiadasi yakuniga yetdi. Unda Rossiya, Ukraina, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistondan jami 27 ta jamoa va 2000 nafardan ziyod talaba qatnashdi. Uning ochilish tadbirida O'zbekiston tibbiyot tizimida olib borilayotgan islohotlar, ayniqsa tibbiyot kadrlarini tayyorlash borasidagi xalqaro hamkorlik haqida so'z borib, ishtirokchi jamoalarning chiqishlari va ishlari taqdimotlari o'tkazildi. Bizning institutimizda birinchi bor o'tkazilayotgan bunaqa katta ko'lamdagi olimpiada hisoblanadi. Tibbiyotimizning 24 yo'nalishi bo'yicha o'zlarini bilimlarini sinovdan o'tkazishadi. Olimpiadamiz 5 turda o'tkaziladi va
Mana shu olimpiadamizning eng asosiy shartlaridan, eng asosiy yo'nalishlaridan biri bu ilmiy va innovatsion loyihalarni taqdimoti. Taqdim etilgan ishlarning nazariy fundamental asoslari taqdimoti amaliy tibbiyot uchun ahamiyatiga katta e'tibor qaratildi. Olimpiada bu bizni chet el talabalari bilan birgalikda o'z malakalarimizni almashimizga, ular bilan tanishimizga katta imkoniyatlar yaratadi. Bundan tashqari, institutimizda yaqinda ta'sis etilgan rektor stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Bu yurtimizda yaratilayotgan bunday katta imkoniyatlar, shunday katta e'tiborlar biz yoshlarni xalqimiz, davlatimiz rivoji uchun yanada izlanishga, intilishga undaydi. Xalqaro onlayn olimpiada yakunida g'oliblar tashkilotchilarining diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Samarqand davlat tibbiyot instituti tomonidan o'tkazilgan mazkur xalqaro onlayn olimpiada respublikamizda tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlash sifatini yanada oshirish, amaliy sog'liqni saqlash yo'nalishlariga fundamental ilmu fan yangiliklarini joriy qilish, mamlakatimiz tibbiyot oliygohlarini dunyoning yetakchi tibbiyot universitetlari va ilmiy markazlari bilan hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga o'zining munosib hissasini qo'shishi tabiiy. Yer maydonlari va ko'chmas mulk obyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va milliy geoaxborot tizimiga joylashtirish bo'yicha Qashqadaryo viloyatida amaliy ishlar boshlab yuborildi. Viloyatda 2,857,000 gektarga yaqin yer maydonlari mavjud bo'lib, ularning bor yo'g'i 6%igina davlat ro'yxatidan o'tgan xolos. Ayni paytda ishchi guruhlar shakllantirilib, yalpi xatlov ishlari amalga oshirilmoqda. Qashqadaryo viloyatida 2,856,800 gektar yer maydonlari mavjud, ammo ularning 94% davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan yer va ko'chmas mulk hisobini yuritish, qonun buzilish holatlarining oldini olish maqsadida yalpi xatlov ishlari boshlandi. Bu jarayonni amalga oshirish uchun Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi hamda viloyatdagi soha mutaxassislaridan iborat ishchi guruhi shakllantirildi. Viloyatning 10 tumanda muvofiqlashtirish shtablari ham tashkil etildi. Xatlov natijasida ko'chmas mulk obyektlariga yashil, sariq va qizil kadastr yig'ma jildini tayyorlash tizimi joriy qilindi. Bundan maqsadimiz yer maydonlarini aniq hisobini yuritish, davlat kadastrlari tizimiga kiritish, barcha mavjud bino va inshootlarni egalik huquqini e'tirof etish va davlat ro'yxatidan o'tkazish ishlarini tashkil qilish. Bundan tashqari qishloq xo'jaligi ekin yerlariga mansub bo'lgan barcha yer maydonlarini konturbay asosida kadastr raqamlarini shakllantirgan holda milliy geoaxborot tizimiga joylashtirish asosiy maqsadimiz. Ayni paytgacha bino va inshootlarning 109221tasi xatlovdan o'tkazilib, kadastr yig'ma jildlari shakllantirildi. 1298ta yangi qurilmalar borligi aniqlandi. Jumladan Yakkabog' tumanida 60225ta obyekt bo'lib, ularning bor yo'g'i 7650tasida egalik huquqi mavjud. 40329tasida texnik hisobot, ya'ni yig'ma jild shakllantirilgan. Ammo tuman hokimining qarori mavjud emas. Xatlov natijasida ayni kungacha 631ta yangi qurilgan turar joy borligi ma'lum bo'ldi. 46 gektar yer fuqarolar tomonidan o'zboshimchalik bilan egallab olingan. Xatlov jarayonida aniqlangan barcha ma'lumotlar davlat kadastrlari yagona tizimiga kiritilib, ko'chmas mulk 3 dasturiga yuklanmoqda va bu soliq elektron bazasida shakllanadi. Ta'kidlash joizki, shu tariqa viloyatda milliy geoaxborot tizimi portali yaratilmoqda. Amaldagi va hujjatdagi yer maydonlari moslashtirilib, yagona tizimga qamrab olinadi. Elektron xarita yaratiladi. Yerdan o'zboshimchalik bilan foydalanishlarga chek qo'yiladi. Soliq bazasi kengayadi. Ayni paytda mamlakatimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari nafaqat ichki, balki xorijiy bozorlarda ham xaridorgir. Lekin ular xalqaro fitosanitar talablarga qay darajada muvofiq bo'lishi lozim. So'nggi kunlarda O'zbekiston va xorijiy ommaviy axborot vositalarida Rossiya Federatsiyasi tomonidan O'zbekistonning bir qator viloyatlariga eksport uchun taqiq qo'yilgani va bunga pomidor jigarrang bujmayish virusi kasalligi sabab bo'lgani muhokamalar markazida. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi mazkur masalaga oydinlik kiritdi.
Pomidor jigarrang bujmayishi virus kasalligi bilan bog'liq xabar e'lon qilinganidan so'ng O'zdaf karantin inspeksiyasi xodimlari tomonidan tezkorlik bilan dozarb 15 kunlik chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Maxsus ishchi guruhi tuzilib, Farg'ona viloyatiga holatni chuqurroq o'rganish va kasallik mavjud bo'lsa, uni aniqlash maqsadida safarbar etildi. Respublikaning barcha tuman va shaharlari hamda chegara maskanlarida faoliyat yuritayotgan inspektorlarga maxsus topshiriqlar berildi. Hozirgi kunda O'simlik karantin davlat inspeksiyasida Temir yo'l, o'simlik karantin chegara maskanlari, aeroportlarda, daryo portlarida hamda yo'l patrul xizmatlari maskanlarida o'simlik karantini davlat inspektorlari 536 nafarga yaqin davlat inspektorlari ish faoliyati olib bormoqda. Bundan tashqari tuman va shaharlarimizda 350ga yaqin agronom inspektorlar ish faoliyati yuritmoqda. Har bir ekspert bob, qadoqlovchi sexlar eksportdan mahsulot yetishtiruvchi korxonalariga ularga ko'rsatmalar berish hamda amaliy yordam berish sifatida har biriga agronom inspektorlar biriktirilgan. Barcha hududlarda yetishtirilayotgan pomidor hamda qalampir mahsulotidan namunalar olinib, markaziy karantin laboratoriyasida qayta tekshiruvdan o'tkazildi. Xodimlar ishtirokida qo'shimcha tahliliy o'rganishlar amalga oshirildi. Laboratoriya xodimlari uchun fitosanitariya diagnostikasi ustida trening olib borayotgan o'simliklar karantini va himoyasi sohasida xalqaro ekspert doktor Amir Malik Humoyun mavzu yuzasidan o'z fikrini bildirdi. This year a new virus has been reported. Joriy yil pomidor bujmayishi virusi deb nomlangan yangi turdagi virus haqidagi xabarlar dunyoning bir nechta mintaqalarida tarqaldi. Mazkur virus qishloq xo'jaligi uchun katta zarar keltirib chiqarishi mumkin. O'zbekistonda ham pomidor jigarrang bujmayish virusi kirib kelishining oldini olish va uning hududda mavjud yoki mavjud emasligini aniqlashga doir nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Shu kungacha o'rganishlar natijasiga ko'ra O'zbekistonda mazkur virusning hech qanday simptomatik alomatlari aniqlangani yo'q. Still, they have not found any evidence that this virus is present in Uzbekistan. Farg'ona viloyatida mavjud issiqxonalarning 99.11 gektar maydonini pomidor ekinlari tashkil etib, ularning barchasi sanoat issiqxonalari hisoblanadi. Shundan 36.46 gektarni tashkil etgan 18 ta issiqxonalarda pomidor yetishtirilishi davom etmoqda. Barcha issiqxona rahbar va xodimlariga kasallik hamda zarar kunandalar, shuningdek pomidorning jigarrang bujmayish virus kasalligi haqida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Feromon lavushkalarini o'rnatganmiz. Mana ko'ribsizki, pomidor ahvoli bunda hech qanaqa jigarang burishish, virusli kasalliklar, boshqa narsalar aniqlanmagan. Palayni bunda ko'rganda, palayni o'zi, keyin mevani ko'rganda, mevani o'zini holati, mana bu gul tojibariklarini holatiga qarab kasalga chanilgan, chalinmaganlardan aniqlash mumkin. Dolzarb 15 kunlik doirasida respublikaning Qashqadaryo, Navoiy, Farg'ona hamda boshqa hududlarda ishchi guruh sayyor laboratoriya xodimlari bilan birga pomidor va qalampir ekilgan har bir issiqxonaning joylashgan o'rni, maydoni, turi va fitosanitar tozaligi to'g'risidagi ma'lumotnomasi, ya'ni pasportini qayd etishdi. Aslida buni kirib kelishi gitrozis mamlaqa urug'lar bilan chet eldan olib kelinadigan urug'lar orqali kelyapti. Chunki bu urug'dan tarqaladigan virus. Urug'i agar mana shu paketda bitta dona urug' kasal bo'ladigan bo'lsa, butun teplitsani kasal qo'yishi mumkin. Shuning uchun birlamchi infeksiyani yo'qotish kerak. Bu virusga chidamli na hali chet elda ham topilmagan. O'rganish va tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, bugungi kunga qadar respublika hududida tamoman virus aniqlanmagan. Rossiya Federatsiyasi bilan ushbu masala yuzasidan muzokaralar olib borilmoqda. Kiritilgan cheklovlarni bekor qilish bo'yicha choralar ko'rilmoqda. Iqtisodiyotga katta ziyon keltiruvchi zararli organizmlar kirib kelishi hamda tarqalishiga qarshi fitosanitar kurash choralari uzluksiz davom etmoqda. Tadbirkor, fermer hamda dehqonlar mahsulot yetishtiriluvchi dala, bog', issiqxona, qadoqlash sexlarida turli xildagi kasallik alomatlarini ko'rganlarda O'zav karantin inspeksiyasining ishonch raqamiga murojaat etishlari so'raladi. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrugining Termiz poligonida O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi harbiylari hamkorligida Surxon 2020 maxsus taktik o'quv mashg'uloti bo'lib o'tdi. Unda mutaxassislar jang olib borishning zamonaviy usul va uslublarini amalda sinovdan o'tkazdilar. Aslida bugun shiddat bilan o'zgarib, tobora keskinlashib borayotgan hozirgi zamonda tinchlikni ta'minlash, uni asrab, avaylash o'ta muhim. O'zbekiston va Rossiya harbiy bo'linmalari ishtirokida o'tkazilgan Surxon 2020 maxsus taktik o'quv mashg'ulotida ham ayni jihatlarga alohida e'tibor qaratildi.
Mazkur o'quv joyida harbiy xizmatchilar shartli noqonuniy qurollangan guruh joylashgan hududni tozalash operatsiyasini bajardi. Olingan razvedka ma'lumotlariga asosan, ikki davlat harbiylari hamkorlikda real vaqt mezonlari asosida berilgan vazifani to'laqonli bajardi. Ta'kidlash joizki, mazkur maxsus taktik o'quv mashqlari ikki mamlakatning tinchlik va xavfsizlikni mustahkamlash, xalqaro terrorizm, ekstremizm kabi global tahdidlarga qarshi kurashish, hamkorlikda aksil terror operatsiyasini o'tkazish bo'yicha o'zaro ilg'or tajribalarni almashish, harbiy sohadagi aloqalarni mustahkamlashga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Shahar sharoitida binolarni noqonuniy qurollangan guruhlardan tozalash operatsiyasi ham muvaffaqiyatli kechdi. Mazkur maxsus taktik o'quv jarayonida biz o'z oldimizga qo'yilgan maqsadimizga erishdik. O'ylaymanki, bu kabi tadbirlar davlatlarimiz o'rtasidagi strategik do'stona munosabatlarni mustahkamlash bilan birga O'zbekistonning mudofaa qudratini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mashqlar bir vaqtning o'zida qator o'quv joylarida o'tkazildi. Rejaga muvofiq maxsus taktik o'quv mashg'uloti ishtirokchilari 26 ta to'siqdan iborat o'ta murakkab yo'lakdan ham o'tdi. Bu mashqlar har qanday harbiy xizmatchining nafaqat jangovar tayyorgarligini, balki chidamliligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki bir necha kilometr masofa oralig'idagi to'siqlarni bosib o'tish jarayonida harbiy xizmatchilar boks ringida avval bitta, keyin ikkita kuchli raqibni zarbalariga chidab berish kabi shartlarni amalda bajardi. Bir necha kun davom etgan Surxon 2020 hamkorlikdagi maxsus taktik o'quv mashg'uloti O'zbekiston va Rossiya harbiy xizmatchilari uchun bo'linmalarni boshqarish, nostandart qarorlar qabul qilish, eng muhimi global xavf va tahdidlarga qarshi kurashishning eng maqbul uslublarini ishlab chiqish va uni amaliyotda sinab ko'rish imkonini berdi. O'quv mashg'uloti yakunida topshiriqlarni bajarishda faollik ko'rsatgan harbiy xizmatchilar medal, esdalik sovg'alari hamda diplomlar bilan taqdirlandi. Siz Axboroda suru bilan tanishyapsiz. Mamlakatimizning barcha hududlarida yangi yil tadorigi. Andijon viloyatining shahar va tumanlar markazlaridagi 16 ga yaqin maydonda ko'rkam archalar o'rnatilib bezatilgan. Ularning atrofida arzonlashtirilgan yangi yil yarmarkalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Bayramlar oldidan aholiga arzon narxlarda qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish an'anaga aylangan. Viloyat markazining 20 ta shahar va tumanlarida jami 40 dan ortiq nuqtada arzonlashtirilgan yangi yil savdo yarmarkalaridagi barcha mahsulotlar veterinariya sanitariya laboratoriyalari xodimlari tekshiruvdan o'tkazilib, sotishga ruxsat berilmoqda. Bu ayniqsa hozirgi pandemiya davrida yanada dolzarb. Joylarda karantin qoidalariga rioya etgan holda poliz mahsulotlaridan tortib, chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik, qandolat va ram sovg'alarini ham xarid qilish imkoniyati yaratilgan. Yarmarkaga chiqib, birinchi marta chiqishim hamyon bo'pakka haqiqatan bozorda ancha arzon olyapmiz. Bozorga chiqishga qiynardik, mana shunchalik arzon qilib berishdi. Bizga o'xshab bolalarga juda yaxshi bo'pti. Pandemiya sabab bu yilgi bayramni xonadonlarimizda, yaqinlarimiz bilan qarshi olamiz. Qolaversa, yangi yil bu oilaviy bayram. Qay go'shada bo'lmang, bezatilgan archalar, atrofdagi rang-barang chiroqlar beixtiyor qalbingizga iliqlik ulashadi. Tashqaridagi bayramona kayfiyat, archalarning yorqin jilosi albatta xonadonlarga shodlik va quvonch olib kiradi. Siz Axborot dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun tashakkur. Yana uchrashguncha salomat bo'ling.